Shuhrat 1918-yilning 19-aprelida Toshkentda tug'ilgan. Asl ismi G'ulom Aminjon o'g'li Alimov. Shuhratning birinchi she'ri 1935-yilda 17 yoshida e'lon qilindi. U 1930-yilning ikkinchi yarmidan e'tiboran bitilgan she'rlariga Shuhrat taxallusini qo'ya boshladi. O'sha yillarda Shuhratning Orzu va qasos dostoni, Mehroyil nomli ertak dostoni chop etilib, o'quvchilarni e'tiborini tortdi. Shuhrat 1993-yilning 20-iyunida uzoq davom etgan og'ir kasallikdan vafot etdi. Seni sevdim jonu dil bilan. Seni sevdim, bo'lmading iqror. Seni sevdim shirin til bilan, qiyo boqib o'tmading bir bor. Yillar o'tdi, o'tdi yoshlik ham. Tindi qalbda jo'shqin urgan jon, qalbim titrar hamon eslasam, hamon bordek ko'nglimda armon. Sendan oldin umrim tugasa, sen borsanki, demak tirikman. Hech ishonma u o'ldi desa, hayotingga doim sherikman. Yo'llaringda chechak uchrasa, yashnab tursa, bil o'sha menman. Bog'laringda chaman barq ursa, nur ufursa, bil o'sha menman. Erta bahor kelib qaltirg'och, salom desa, bil o'sha menman. Bahor qadab boshingga gultoj, yellar essa, bil o'sha menman. Chanqovingni qondirsa buloq, bag'rin sochib, bil o'sha menman. Tunlar yo'ling yoritsa chiroq, shu'la sochib, bil o'sha menman. Ketolmayman hech sendan yiroq, inonma sen mening qabrimga, aslida men sevgan kunimoq ko'milganman sening qalbingga.